Встречный qilaman, bering. Voy baraka! Barakasi quloq solma. Beli arzon mol. Quloq bir so'm. Arzon mol beli. Pitirab bo'ldik, tovoq, pitirab. Beli arzon. Bor. Nomer один, tovoq 40 minut, 46 minut topibsiz ya. Million 500 ming so'mga bilet. Tog'a, baraka devaring bitta. Yurmaymiz. 36. Olinglar ukalar, baraka topinglar devaring, tog'a. Toza, hech qilmas. Bermang, bermang. Hozir bittasi 36 ga ham chiqmaydi mana shu moli. Tog'a, sotdim mana shu bolaga sotdim deyin-da. Aka, mana shu videochi ham juda barakasi ko'rib qolsin. Ha, ko'rib qo'ysin bitta. Hozir Ko'rib maza qiling, tog'a, bo'ling. 36 million. Vodiy chorva. Vodiy chorva. Bor baraka, vodiy chorvaga boring. Rosa Ahmad qildi, tomosha qiling. Yo'q, tog'a. Ket qo'ymansiz. 36 deyapti. Tog'a, bitta 40 minutlik tugadi. Bor baraka. Aka, har qancha olganda Yana qo'lingiz ishlayapti. Mana shu bola jag'allayapti, mana shu bola jag'allayapti. 36 yarimga gapni olasanmi deydi. Mo, xo'p, Allohga tavakkal, shu bolani og'zi qurib. Ular nechta moling bor? Nechta moling bor? Ko'p. Tog'amga ikkita mol. Va hozir beraman deyapman. Onlar zo'rlanadi. Og'rib ketdi. Og'rib ketdi aka. Boring. Aka. Yo'q, 35 ga bermamkin dedim tog'am. 35 ga beramkin dedim. Ya, просто barakangizni olish uchun. Kerak emas. Agar urinsangiz, Bitta 40 minutlik tugadi, ikkinchisi boshlandi. Agar Hey, shuncha mehnat sotib ketma, 5-4 ming so'm. Onasi yo foyda yo ziyon aka, yo foyda yo ziyon. Bola, bola videoga tushyapti. O'lib ketsin, video qilmasam emas, 50 minut bo'lsa emas, siz barakangizni oling. Bugun video qilmasam emas, barakasini oling. Mana shu bitta baraka bilan chiqib ketdi. Yo'q. Medallar bechiqimga 36,5 ga oldim, sotdim de. Kuniga Hozir 6 ta 15 olsa mingdan video qo'yardik. Bugun endi bitta video bilan 50 minutlik video qo'yib Sotish qo'yamiz. Maqsad bo'lsa bering odam. Sotdi edi, sotdi. Xursandmisan? Jaloliddin aka, sotdi. Xursandmisan? Qolasi oshdan sotma. Aka, boshini olmaydi. Ha, bitta. Jaloliddin aka, sotdi. Buni sotmang, Jaloliddin og'a. Qo'ylar mana oshib ketdi mana shu. Olti deyapti. Osh, molga osh. Qo'shib, uchta qo'shib turib, 37. Olavering, olavering, ko'payyapti mana. Qaysiki? O'zi chorva. Yo'q, yo'q. Yo'q, 36,5. Mana charchadingiz. Men charchamayman aka. Men charchamayman. O'zi olishasan bo'lmasa bilan. 28. Ben 28 so'raman. Ha, u tugab, уже 40 minut tugab. 30 so'rayman, hech yo'q. 28 so'ramayman. Dakansa olasiz aka. Odamlar. Dakansa olaman, tog'a. Tog'a, yot olib, rosa diqqat qilib o'zi ham bolalar deydi. O'rtashayda sanab 36 Sizlarni molinglardan katta ekan. Olasiz. Sizlar molinglardan katta ekan, ko'rdingizmi? Foydasiga olasiz. O'rtada, tog'a, sotish kerak buni. Biz sotolmaymiz bunga. Hozir 36 yarim beryapti. Bo'ldi, bo'lmasa boshqa savdo qilamiz. Ketdi, olmasa olmas, bo'ldi. Masalan, turaylik. Hoji aka taniysin bu odam. Domlami? Ha? Domlami? Maktab ishlari. Domlami? Aa, domla. Ha, domla yorildi. Bir mahkam ushlang, Haji Xo'ja aka. Aka. Nima fandan kelgan? Chiyotdan kelganmi? Chiyotdan kelganmi? Chiqarib yeydi. Yo, Chiyotdan kelgan matematikadanmi? Savxoz bo'lib? Ha, bo'ldi, tushunarli. Yo'q. Turib qolasiz endi. Hoji aka arzon emasmi mana shu mollar? Hoji aka qizdirib yuboradi hozir. Hoji aka barakasini uradi tasdiq. 16 18 da oldi desa olmaydi hoji aka. Barakasini. Tog'a O'zim olaman deb aytib buyuraman. 36 million 500 ming. Arzon emas mol, arzon emas. To'g'ri gapda, arzon emas. Sotganimga bechiqimga sotdi. Ey tog'a. Birorta insonni gapini oling. Bo'ldi, barakangizni ko'rib turibman. Shu hoji ham gapiga ololmay mana 36 million 500 ming so'mga bedorlar bechiqim. Shu hoji akam Ey tog'a. Bering ey. Shuncha odamni gapini oling, ey. Shuncha odam gapini oling. Aralashmaydi. Ey tog'a, ey tog'a, sadoqatdan qiling mana shu molni. Tog'a. Hoji aka arzonmi mana shu mollar? Tog'a birinchi qarda 2 soatdan beri harakat qilyapti. Rozimisiz? Sotganimga bechiqim bo'ldi. Rozimisiz? Mana Endi aka. Xursandmisiz? Xursandmisan deb qo'y. Ey tog'a. Bor bering. Ey tog'a. Buncha odam gapini olmadingiz, shu odam gapini olib qo'ying endi. Bo'l, ber. 36 million 600 ming so'm qilib beradi. Rozimisiz endi? Endi rozimisiz? Ha, endi rozimisiz? Bu odam ham rozi bo'lib bersin. Endi rozimisiz? Ha, endi rozimisiz? Hoji aka 35 ta ham chicha degan. Chicha qoldi degan. 36 chicha berasan. Chicha emas shu hoji aka gapini oling. Mana aka odam ekansiz. Hech kimni gapini olmayapsiz. 30 dan boshlagansizlar a? Arzon emas mol. Hoji aka degan gapini o'tkazmang. Xursandchilik bilan 36 million 600 ming so'm tozasini sanab oling. Xursandmisiz? Nimaga Mirzo? Xursandmisiz? 36 600 ming. Sotdimmi? Ve ma odamga betiga qarab aytib qo'ying. Lekin qolgan hammasi tomoshabin endi. Ozgina, ozgina. Shu o'pgina deb tursa yaxshi, ozginasi. Domla bering, domla. Domla qattiq ekan ammo. Domla qattiq qilib bo'yicha 45 ming to'ldi o'zi ham olganimga. Ha, Mirzo, 2 soat, 5 soatdan Rozimisan Mirzo deb qo'ying. Betamandami shu barakangizga ishqiboz bu molga emas, barakangizni olaman deyapti. Rozimisan deb qo'yingchi. Ha, bo'ldi. Bu nima qiladi? Bu yoq Lekin hoji akam bir og'iz gapni tashlaganmi, tashlamaydi. Tortavermang, siz ham qo'lingiz. Juda mahkam odam ekan. Aye. Nimagadir mana shu moli Rahmat hoji aka. Hammaga sotib yurgan shu molni. Hammaga sotib. Kim olsa olaversin, 36 million 600 ming so'm berdik. Lekin bunaqa bo'lmaydi. Qo'shganga sotamiz. Yomon Ha, mana. Rosa badan qizilib bu narsani. Bering, ey tog'a. 19 millionni so'yadiganni olyapsizmi? Bering. Tog'a bering, bering tog'a. Orinsa kerak. 36 Orinsangiz kerak million emas. 600 ming so'mga oldi mana shu molni. Orinmasdan xursandchilik bilan bering tog'a. Qaraganda qizib qoldi o'sha mana shu yerda ilashib ketadi hozir. Ilashib qolding endi. Barakasi barakasi ketdi. Rozimisiz? Rozimisiz? ham zo'r u. Sotmang. Falon aka sotmang. Biroz tugab 36 million 600 ming so'mga rozimisiz? 40 millionga olardim bola. Berib qo'ydim. 36 million 600 ming so'm. 36 million 600 ming so'mga ketdi akalar. 36 million 600 ming so'mga sotildi. Qanchaga? 36 yu 6 ga. Mirzo aka, Xo'sh akalar, bo'lmasam boshladik. Rivojdan chiroyli qilib ko'rsatib ketaveramiz. Ikkita shved. Hurmatli obunachilar, shvedimiz. Rosa bu cho'lliq bo'yga cho'zilib ketgan bu. Nech pul ekan puli buni? 16 million 200 mingdan bermadi. 16 million 200 dan bermadilar ikkovini ham. Hurmatli aka ukalar, 16 million 200 dan berilmadi. Ikkita mana shvedimiz mana. Biri qora, biri oq. Eski savaylardan ekan akalar. Mana. Bermagan joyga nomeringizni qoldirasizmi? Ayting. 94 94 914 914 30 13. 30 13. Qayerda moli? Oqberani hammasi. Oqbo'rani moli ekan namunada. Aloqaga chiqaverasizlar. Ketdik bo'lmasam dalshi. Hurmatli obunachilar, ko'chat novvoslarimizdan. Ko'chat novvoslarimizdan kelaman. To'rovi ham sizlarkimi to'rovi ham? 14 2 beraman, berasiz. 14 2ga beraman. Nech puldan bo'ldi bular? Nech puldan berildi? 15 dan ikkovini ya jupiga. 30 ga akalar mana 15 dan 30 ga berilmadi mana shu ikkovini. Manochi mano. 14 dan bermadingizmi? Aka ukalar to'ni qora 1 metrdan 1.20 atroflarida. 32 ga 15 dan narigiga 14 dan berilmadi akalar. Ko'chat novvoslar 7 oylik 6 oylik novvoschalar akalar. E'tiborsiz joyda yaxshi ko'chat novvoschalar. O'ssa hali nima deydi, kelajagi borlardan akalar. Nech pulga oldinglar? 42 million ikkitanimi? Ha? Hurmatli aka ukalar 42 millionga ikkita olinibdi mana. Bitta sherigi nariga, bir orqadagisi bu. Ketdi. Oddiy chorva. Hurmatli aka ukalar mana bunaqangi zo'r novvosimiz bor. Shoqligidan ekan akalar bu. Nech pul ekan buni puli? 17. Nech pul berishdi bozor? 16 berdim. Akalar, Vodiy chorva 17 kami bor. Vodiy chorva 1. Vodiy chorva 1. Ha. 17 kami bor akalar, 16 berilibdi akalar. Mana shunday. Suzadimi? Bo'ylari 1 metr 1.10 atrofida. Akalar. Hurmatli obunachilar, mana qangi zo'r ko'chat novvosimiz. To'qol variantidan shoqi kuydirilgan ekan akalar. O'sadigan ko'chat narsa. Ko'chat narsa, katta bo'ladigan akalar, urug' bola olish uchun. 18,5 million kami bor. 18,5 million kami bor. Nech pul berdi bozor? 17,5 million berdi. Bozor 17 million berildi-da. 17,5. 17,5 berildimi akalar? Men ham blogerlik qilaman degaydi oxiri. 18,5 kami bor ekan. Pul. Oyigami, kunigami? Haftasiga. Haftasiga akalar mana. Zo'ridan. 17,5 berdim bozor. Akalar 17,5 berdi, qaranglar, o'sadigan zo'ridan. Tish buzmagan hali, bo'zak hali vobshe bir qarang. Oyoqlari ham. Sharxon, baqbaqlari ham bo'ynin tagigacha kelgan akalar bu. Hali u katta bo'ladigan odam, qarang. Katta bo'ladigan sortidan. Katta bo'ladigan. Bundan 3 hafta oldin mana yerda bitta chiqqan, 69 millionga sotilgan. Mana shunaqa parodadan akalar. Kimga qiziq bo'lsa, nomeringizni qoldirasizmi? 88 lik aka. 88 991 Aha. 20 20. Akalar aloqaga chiqing. Aloqadamiz. Siznikini nomeringizni aytib bering. 88 lik 058 058 10 20. 10 20 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli aka ukalar, mana ko'chat novvoschalarimizdan yonma-yon bir xilda turibdi. Bo'ylari ham, hattoki nimalari ham bir xilda, vazmlari ham. Bitta shved, bitta shoqligidan ekan akalar. Nech pul berdi mana uningizga? Mana uningizga nech pul berdi? Ana berishmadi. Hali dadil aytmadi. Dadil narx aytilmabdi akalar. Yarim qilmasammikin deb turibman. Narigi shoxlikkachi? 13 berishyapti. 13 berishyapti akalar. 13 berishyapti. Mana unga hali narx aytilmabdi. Bunga ham 13 yarim beryapti. Bunga ham 13,5 berilyapti. 14 bering dedi. Ha. Nomeringizni qoldirasizmi? Nomer nima qilaman? Telefon qilishadi oladiganlar. Ha, men manga sotaveraman. Hozir o'zi xaridorlarni. Xaridorlari bor. Akalar, ikkita ko'chat novvosimiz bor. Bo'yida farq bo'ladi. Nimasida, rangida farqi bor xolos. Biri qizg'ich, biri qorasidan. Lekin bu qaranglar, orqalari ham karobka bo'lyapti, bu qarang. Kattaliklar mana. Hali ko'chati lekin zo'r yetilgan. Yana bu o'sadigan va baxtsiz yana katta bo'ladiganlar. Oyoqlari ham mana shu baquvvat ekan, bozor tortadi bemalol. Qaranglar oyoqlarini. Hurmatli obunachilar, mana shu buqamizga 26 million 300 ga savdosi bo'libdi. Mana keling ko'rsatib qo'yaman. Bo'ylari 1.30, 1.40 atroflarida. O'sadigan bu ham akalar. Ekashar bormi? Ekashar bormi? Ekashar bor akalar. Sol 470 kilo. 470 kiloli ekan. Bir joyda turgan ekanda. Sho'rliq ancha nima ketibdi, oldirib qo'yibdi. 470 kilo chiqdi akalar. Hurmatli obunachilar, olingan buqamiz 36 million 700 ga olinibdi. 600 necha kilo dedingiz? 80 kilo. 680 kilo chiqdi mana shu buqamiz akalar. Bo'ylari 1.50 dan chiqaveradi akalar. Bo'ylari 1.50 dan chiqaveradi mana. Uruqqa vahshiy zo'rdan zot olgani ham akalar. Oyoqlarini, orqalarini ko'ryapsizlarmi? Keti bor. O'ta katta buqa. 680 kilo. Nima deb o'ylaysizlar? 680 kiloga arzonmi, qimmatmi? Kommentariyada ham fikrlarni qoldirib ketasizlar. Lekin bu qaranglar orqalarini. O'ta katta mol. O'ta katta buqa. Ota-onasi yo'q, yetimi buqa. Buqani yetim ekan o'zi. Akalar, kommentariyada fikrlar qoldirasiz. 680 kilo chiqqan. 36 million 700 gami? 38 million 700. Ha, 38 million 700 ga olingan. Qimmat arzonligini yozib o'tib ketasizlar kommentda. Kommentda yozib ketasizlar.